assalomu alaykum yana navbatdagi darslarimizni davom ettiramiz biz istalgan elektr qurilmalardan faqatgina ikkita holatda foydalanamiz ochiq yoki yoniq holatdagisini aniqlik va komfort uchun ba'zan oraliq holatni ham talab qilib qoladi u magnitofonimizni ovozini burab turib baland yoki pastlatganimiz singari xuddi shunday vazifalarni bizga mana bu dimmellarimiz bajaradi dimmellarimiz yordamida nimalarni реgулировка qilishimiz mumkin Aristonimizda temperaturasini boshqarishimiz mumkin Ventilyatorimizda aylanish tezligini baland yoki past qilishimiz mumkin bundan tashqari elektr instrumentlar aylanadigan qurilmalarni aylanish tezligini boshqarsak bo'ladi aytaylik paялникni ham qizish darajasini boshqarsak bo'ladi dimmer orqali yoki chirog'imizda yorituvchanlik darajasini ham ya'ni xira yoki yorqinroq qilib yonadigan qilib boshqarsak bo'ladi bugungi video darsimizda aynan eng ko'p talab bo'layotgan chiroqlarimizni реgurovка qiladigan dimmerimizga to'xtalib o'tamiz dimmerimizni o'rnatish juda ham oddiy bu yerda rozetka yoki включатель o'rnatilgan кольцоmizga o'rnaydi mana rasmda ko'rib turganlaringdek ulanishi xuddi включатель ulaymiz faqat faza kelib ключат chiqib ketadi xuddi shu singari ulanadi mana orqa tarafini qaraydigan bo'lsak ham el bir deb qo'ygan ellk ikki bor shu boshqa ulanadigan joyimiz yo'q fazamiz keladi el birga ulanadi elk ikkidan chiqib ketadi meni qo'limda eng oddiy bo'lganligi uchun faqat ikkita ulanadigan joyimiz bor boshqa die ulanadigan joyimiz uchta yoki to'rtta bo'lishi mumkin bu ham u qadar murakkab emas o'sha l deganiga kirib turib uchinchisi bo'lishi mumkin ya'ni to'lqinsimon o'zgaruvchan tokimizni rasmi chizib turib bitta strelkani qo'yib qo'yadi o'shanisidan chiqib ketadi ikkinchi lm foydalanmasligimiz mumkin u ulanadigan sxemamizga qarab turib ikkinchi lni foydalanishimiz mumkin keling chizmasini chizib berib tushuntirib ketaveray mana uchta ulanadigan joy bo'lsa l deb qo'yadi bunisini ham l deb qo'yadi bunisini to'lqini rasmini chizib turib bitta strelka qo'yib qo'yadi fazamiz keladi elga ulandi bundan fazamiz chiqib ketadi bu kirish tarafimiz bo'ldi bu chiqish tarafimiz bo'ldi bu iste'molchiga qarab ketyapti mana yani fazamiz boshqa nimalarimizda ikkita bo'lishi ham mumkin uchta yoki to'rtta bo'lishi ham mumkin keling hozir ulanishini tushuntirib o'tib ketay birinchi chizmasini chizamizda unga qarab turib dimmerimizda ulab turib ishlatib ko'ramiz yana qayta dimerimni o'zini chizib olamiz Ya'ni unda 3 ta bo'lib qoldi biz ikkitaligini chizamiz endi Dimmerimiz laydigan joyimiz ikkinchimiz l bir l ikki mana bu yerga lampochkamizni chizib olamiz lampochkamizga nolni to'g'ridan to'g'ri doğru ulaymiz ulaymizpunimiz nol bo'ldi endi lampochkamiz yonishi uchun bunga faza kelishi kerak faza endi dimmerimiz orqali ulanadi fazani olib kelamiz demak el birga keldi el ikkidan chiqib mana lampochkamizga boryapti mana ulanishini ham ko'rdik keling e, hozir tayyor patron vilka bilan tayyorlab qo'yganman ulab ishlatib ko'raylik xuddi shu sxema bo'yicha ulaymiz mana tayyorlab qo'ygan nima? ulashdan oldin indikator yordamida biz fazani aniqlab olishimiz kerak keling hozir birinchi men videoni to'xtatib turaman ungacha dimmerimizga kabllarimizni ulab olaman mana e, berilgan chizmamiz bo'yicha dimmerimizni uladim e, endi menda jigarrang e, va ko'k rangdagi hozir o'tkazishimiz yo'qligi uchun qizil va oq ok rangli o'tkazgichlarimizdan foydalandim e'tibor bermaysizlar degan umiddaman ulashdan oldin har doim fazamizni aniqlab olishimiz kerak ya'ni dimmerimizga doim fazamiz ulanadi nolimiz e, ulash mumkin emas taqiqlanadi e, indikatorimizni tekshirib ko'rganimizda tekshirib ko'rali yana bir qator mana fazamiz kelyapti hozir mana fazamiz chiqishimizda yo'q hozir biz murvatini buradigan bo'lsak an burab ko'ramiz chirog'imiz yonishi kerak yondi mana chug'illama lampamiz yonishni boshladi ana boshqarishimiz mumkin to'la quvvatda ya'ni noldan yuz foizgacha boshqarishimiz mumkin mana hozir yuz foiz yonib turibdi taxminan ellik foiz eng pastki nol darajagacha tushyapti yani, mana shu nol foizi qaytarib qo'ysak o'chadi ulanishini ham ko'rib chiqdik ishlash prinsipi juda yam oddiy xuddi включатер ya'ni chirog'imizni o'chirib yoqadigan ключатsingari ishlaydi ya'ni o'chiq turibdi bitta burab qo'ysak yonadi undan keyin uni quvvatini iste'molchimizni quvvatini die murvvati orqali yani burab turib boshqarishimiz mumkin chirog'imizda xira yoki yorug'roq yonishini ta'minlab berishimiz mumkin agar ventilyator bo'ladigan bo'lsa uni aylanish tezligini boshqarishimiz mumkin die bitta plyus tarafi bor foydali eng foydali taraflardan bittasi bu iste'molchimizni ishlash muddatini ya'ni yaroqlilik muddatini oshirib beradi ya'ni birdaniga biz yoqqanimizda birdaniga kuchlanish kelmaydida sekin kuchlanish oladi shu tarafdan ishlash muddatini anchaga cho'zib beradi yana qaytarib o'taman bu mendagi hozir eng oddiy dimmerimiz hisoblanadi dimmer ham turlari ko'p svetodiod lampochkalarimiz uchun boshqacha agar hozir svetodiod lampochka ulaydigan bo'lsam yonmaydi keling hozir ulab ham ko'raveraylik yana videoni to'xtatib turaman nimaga desa hozir lampochkamiz qizib ketgan qo'limda ushlolmayman mana e, led lampochkamizni ulab oldim qani yoqib ko'ramiz yonami ko'ramiz yonishini ha birdaniga yondi Ha, Yondi pirpiraboryapti yondiyu e. pastlatganimizda pirpira vboryapti chunki bu led lampichkalarimiz uchun mo'ljallanmagan faqatgina galagen yoki cho'g'lama nakal lampalarimiz uchun moslashtirilgan svetodiod lampichkalarimiz uchun o'z chastotasini boshqaradigan dimmenlarimizdan foydalanamiz agar siz dimmerimizni universalni oladigan bo'lsangiz universal, universal dimmerlarimizga istalgan narsani ulashimiz mumkin kichkinagina motorchika ulashimiz mumkin yoki ventilyatormi istalgan narsamizni dimmer orqali foydalansak bo'ladi eslatib o'taman eslatma oddiy dimmerlarimizga mana shu dimmerlarimizga reaktiv e, iste'molchilarimiz ulash mumkin emas reaktiv deganimiz qanday de, tushunsak e, bo'ladi ya'ni induktivligi bor ya'ni o'zida platasida yoki o'zida e, mis simdan o'ralgan cho'lg'ami bor ya'ni induktiv katushkasi bor yoki e, bir elektrodvigatelmi induktivlik hosil bo'ladigan e, iste'molchilarimiz ulash e, mumkin emas masalan ventilyatorlarimiz dvigitellarimiz ya'ni ularda induktivli e, bo'ladi ular uchun dimmeri alohida bo'ladi markirovkasidan ham ajratib olsak bo'ladi agar er harfi bo'ladigan bo'lsa er rezistiv deyiladi rezistiv iste'molchilar uchun er harfi bo'ladi markirovkasida ya'ni bu rezistivlarimizga oddiy nakal lampalarimiz bo'lishi mumkin yani endi induktivlig uchun el harfi bilan belgilaymiz shuning uchun markirovkasida ham el harfi bo'ladi el tipdagi ventilyatorlar uchun transformatorlar uchun dvigatellar uchun l tipdagi dimmelarizdan foydalanishimiz kerak bo'ladi yana savol qoldirib ketaman odat bo'lib qolgan edi oxirgi paytda savol bermay otrguvndim bu darsimizda savol qoldirib ketaman bundan tashqari uchinchi tipdagi s tipdagi dimme ham bo'ladi sizlarga savol kommentariyada qoldirishlaring mumkin s noto'g'ri aytyapman C s tipdagid nima maqsadda -mə foydalaniladi -ləri. shuning bilan darsimizni tamomlaymiz E'tiborlaringiz uchun rahmat biz bilan keyingi darslarimizni ham kuzatib boring